Assalomu alaykum hurmatli qudalar va qudag'aylar. Sizlar bilan men monster.659, ya'ni qudag'ay Ilhomjon Ikromovich. Moshinni yoqib o'rganim sababini tushuntirish vaqti yetib keldi sizlarga, qadirdonlar. Maxus TV, barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Assalomu alaykum hurmatli qudalar va qudag'aylar. Sizlar bilan men monster.659, ya'ni qudag'ay Ilhomjon Ikromovich. Hayron bo'lishingiz mumkin, mashinada ichida bir o'zim, kim bo'lsa bitta kamera, bu ham telefon. Qudag'ay, shu videoni men shunaqa qilib olgim keldi. Hech kimsiz, hech kimni tinglamay, montajsiz shunday olaman, shunday qo'yaman tomosha qilasizlar. Mashinada yoqib o'rganim sababini tushuntirish vaqti yetib keldi sizlarga, qadirdonlar. Biz O'zbekiston ko'rdi, televideniyalarga chiqib ketdi. 100-200 ming kommentariya bo'lib ketdi. 100-200 ming inson meni so'kdi. Yetimga bersang bo'lmaymi, sotib ehson qilsang bo'lmaymi, menga bersang bo'lmaymi degan narsalar bo'ldi. Sababini bilmay turib meni so'kdingizlar. Sababini endi eshitdingizlar. Men shunaqa insonman, qadirdonlar. O'z yon atrofimdagilarni dilini og'ritmay deyman. O'zimga juda ham yaqin olaman. Meni aybim shunaqa edi. O'sha mashin yongan kunidan boshlab men butunlay o'zgardim. Daje men o'zimni komandamga ham Shoh Abdagin Muhammad ko'rib turgan bo'lsanglar, sizlar tomonga ham men gartak o'zgardim. Chunki hayot shuni majbur qildi. Meni komandam sizlar, lekin o'zgina men sizlarga ham o'zgardim. I ne tulka komandamga, butun yon atrofimdagi tanish bilishlarimga ham men ularni dilini og'ritmay deb, men ularni o'zimga yaqin olsam, ular meni ustimga chiqib siydi. Sababi shunda bo'ladi. Men komandamda aytganim yo'q, yon atrofimdagi tanish bilishlar. Hammasi o'zini foydasini ko'zlay ekan. Bu hayot shunaqa ekan, qadrdonlar. Bu hayotda gartak bo'sh kelsangiz, ustiga chiqib siy ekan. Bu hayot shunaqa ekan. Men mashinni yoqqan kunidan hammasini tushunib yetdim. Hamma o'zini foydasini, o'zini mana bu kistasini, mana bu kistasini o'ylaydigan insonlar. Men hali yoshman. Ko'rdim hammasini. O'zim qotib kelyapman. Bundan buyog'iga juda ham qattiq men joska odam bo'ldim. Qanaqa salom alek bo'layotgan bo'lsa, shunaqa atlet bo'ldi. Bundan buyog'ida o'sha mashina yongandan buyog'ida. Xafa bo'lib dili og'rib ketsin. Men bilan yuz ko'rmay bo'lib ketsin. Zamon shuni majbur qilyapti, qadirdonlar. Chunki ustimga chiqib siy yormoqchi bo'lyapti juda ko'pchilik. Men u narsani qo'yib qo'ymadim. Mashinada yoqib orishimga keladigan bo'lsak, qadirdonlar. Bir inson aytgandi, mashina olib berasan. Qo'l bergan joylari bor. O'sha mashinada men halol peshona terim bilan oilamga kichkinagina qizcham bor, bilasizlar. O'shanga yemay, ichmay, kiymay, kiydirmay mashinada borib 2.5 million rublga sotib olib keldim. Olib bordim, topshirdi. Qabul qildi, duo berdi. Qaytdim. Hamma xursand. Qaynatamga, onamga, ukamga, xotinimga mashina olib berganman. Men birinchi marta bir begona insonga lichni o'zim olib borib kalitini topshirdim. O'sha videoda ko'rgan bo'lsangizlar, yig'lab olib borib topshirdim. Shunaqa emotsiya bo'ldi. Chin dildan men o'sha mashinani shu insonga sovg'a qildim. U insonning kimligini men aytishni xohlamayman, aytmayman. Chunki aytganimda o'sha birinchi videoda aytgan bo'lardim. Hamma xursand, qaytdim. Men shunaqa xursandman. Aradan vaqt o'tdi, telefon qilyapti, ko'rishaylik. Bordi. Menga mashin kerak emas, menga pul bering. Mashin pul. Axir aka, bu sovg'a-ku. Menga pul kerak. Shunaqa problemalarim. A sovg'a nima bo'ladi? Sotasiz, ishlatasiz. Rozigirish qilyapsiz-ku, sota olasiz. Bu sovg'a-ku. Yo'q. Shunday yurakka pichoq urganday bo'ldi. Xo'p dedim. Shuna uyga qaytdim. Shoh operatorim biladi. Shunaqa nastroyna dedim. Uni sizlarga men aytib bera olmayman. Kechqurun ko'rishamiz dedim, qaytishdi. Kechqurun borib ko'rishdik. 2.5 million rubl qo'liga berdim, mashinani olib keldim. O'sha pulni qo'liga berayotgan vaqtim shu insonni men bir so'zini kutdim, lekin o'sha so'z u insondan chiqmadi. Pulni qo'liga berayotgan vaqtim rozimisan degan so'zini men kutdim. Lekin u inson so'ramadi, indamay olib kissasiga soldi. Rozimisan deganda men aytardim. Yo'q, men noroziman bu puldan. Chunki sen mashin berasan menga degandim. Men senga mashin berdimmi?
gapimga javob berdimmi? Ha. Bo'ldi. Men pul beramayman, bu pul norozi bo'lib beryapman, dedi. Lekin indamay olib kistasiga soldi. Indamay mashinani kalitini menga berdi. Mendan so'raganda, mashindan rozimisan deganda men yo'q dedim. Yo men so'ramadim u insondan, bergetgan mashiningizga rozimisiz deb. Men ham so'ramadim, u ham so'ramadi. Значит, men bergan pul harom, u bergan mashina menga harom. Haromdan kelgan nima bo'ldi? Havoga ketdi. Lekin men o'sha mashinani halol peshona terimga ishlab sotib olganman. I bergan pulimni ham halol peshona terim bilan topib berganman. Men bergan pul ham harom bo'ldi, olgan mashinam harom bo'ldi. Haromdan kelganda havoga ketdi. Men oilamga, komandamga, xalqqa berolmasdim. Sababi shu bo'ldi. İçimdan o'tganini o'zim bilaman. Osha videoni sizlar ko'rgan videoni men ommaga YouTube'ga qo'yganimcha 5 million 5.5 million rubl xarajat qildim. Evakuator, kran, balo, batar, rasxodlar 2.5 million rublga mashinani sotib olganman, 2.5 million rubl osha insonga berib mashinani olib kelganman. 500 ming rubl xarajat qildim. 5.5 million rublga tushdi osha ko'rgan. Bu degani 55 ming dollar. Bu videom bilan men bitta ikkita o'shanaqa yon atrofimdagi soxta aka-ukalarga pul odamni qadridan muhim emasligini ko'rsatib qo'ydim. Men shunaqa qildim. Endi yon atrofimdagi hammasiga avvalgi monster avvalgi inson yo'q. Qanaqa salom bo'layotgan bo'lsa, shunaqa salom. Qo'lini uchida ko'rishyaptimi? Qo'limni uchida ko'rishaman. Shunaqa. Meni bir aybim ayrim bir soxta insonlarni yaqin o'tkazish. Meni aybim shu. Endi unaqasi bo'lmaydi. Mutlaqo bo'lmaydi. Sababini tushungansizlar degan, tushundingizlar degan umiddaman qadrli. Iltimos meni sotmang. Iltimos. Men uchun pul muhim emas qadrdonlar. Men uchun pul muhim emas. Pul muhim bo'lganda stavkalardan boshqa bir qumorchiliklardan reklamalar chiqadi. Sizlarni men aldab, mana bunga sportga stavka qiling, siz shuncha pul yutasiz, monster promokodini tersangiz buncha pul yutasiz deb sizlarni aldab men har xil yo'lga boshlab pul topsam, men hozirgacha milliarder bo'lib ketaydim. Alloh guvoh. Şu bugün hazır telefon kıp davay pul taşa desem minye stafkaya pul taşaydı ben bir bola degenler. Min her bitti videomge 1000 dollardan hazır bir işge tayyor buktur. Lekin min omiymen onu. Bana bu sizler min kulla kuvvetle turgan insanlarda min pukka tıkmiymen. O narsa min kulumdan kemiydi. Kiçkine gine kısçamge min haram yedirelmiymen. Sizler deyen farzant bor. Bola çaka bor sizler deyen. Min şu narsanı kıl olmiymen. Men o'z bolamni qanday yaxshi ko'rsam, sizlar ham o'zlaringizni bolalaringizni shunday yaxshi ko'rasizlar. Yemay, ichmay, ana shu pulni bir haromga tiqib yuborishlaringizni men xohlamayman. Menga ishoning. Shuning uchun bo'lgan narsani men reklama qilaman, bo'lmagan narsa menga nahoy kerak. Men halol topay, halol yediray bolamni. Menga sizlarni qarg'ishlaringiz kerak emas. Menga ursa mayli xalq qarg'ishi, lekin bolamga, qizimga ursa men qo'rqaman shu narsadan. U kichkinagina gudak, unda ayib yo'q. Men yegan puxta bolamda oilamda aybi yo'q. Men shu narsadan qo'rqaman. Shu narsa uchun men xalqni bir yomon yo'lga bir stavkaga yo bir bolalarga sport bola battar rik managa stavkalarga men qumorga boshlamayman. Chunki men haromni qo'rqaman. Mana chin dildan sizlar bilan o'tirib gaplashaman. Hech kim yo'q, bir o'zim. Shuning uchun meni so'kmaysizlar iltimos. Meni qarg'amaysizlar. Qarg'ishlaringiz menga tegsa mayli, lekin bolamga, oilamga tegsa men qo'rqaman. U kichkinagina gudak, unda ayib yo'q. Biz qilgan xatoga bolalarimiz javob berishi haqqi yo'q. Shuning uchun agar shu video bilan kimdir dilini og'ritgan bo'lsam, men uzrimni kechirimni so'rayman. Lekin men shu narsaga majbur bo'lgandim, qadrdonlar. $55,000 video bo'ladi. Endi
xalqimga, ommaga, sizlarga, obunachilarimga men mutlaqo o'zgarmayman. Qanaqa atnashiyim bo'lsa, qanaqa xarakterim bo'lsa, o'sha xarakter bilan qolaman. Yon atrofimdagi soxta aka-ukalardan uzoqlashaman, yaqinlashmayman. Qanaqa salom alaykum bo'layotgan bo'lsa, xuddi shunaqa misdonda. Shuning uchun qadrdonlar, hammalaringizni yaxshi ko'raman. Sukmezlar meni aytdingiz. Endi sababini tushundingizlar degan umiddaman. Sizlarni joylaringiz har doim mana ichini ochib ko'rsataymi? Kesib bunday ko'rsataymi? Yurakimda ustida turganlaringiz. Xudo g'ayb. Bir like bosib qo'ying. Kommentga fikringizni qoldiring. To'ylar muborak. Yaxshi kunlarda to'ylaringizda uchrashish nasib bo'lsin. Keyin endi quchoqlashay. Anaqa xudo g'ayb aholi. Hozir chin dildan sizlarga obuna bo'lib qo'ying endi xudo g'ay. Iltimos 1 million bo'laylik. Yaxshi bo'ladi.